2001 yılda ishlab chiqarilgan Damazlardan ko'rsataman akalar mana. Damaz 1. 2006 yildagisi ham bor akalar, xohlasanglar mana buni ham ko'ringlar. Bu cho'chqa qilinganmi aka? Hozir cho'chqa, birinchi uchishi. Shu ha? Bo'lardi. 2009 buni ham ko'ringlarchi akalar mana. Yana bitta Damazimiz akalar mana. Toshkent Motors'da juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motors'da mikroavtobuslardan Jack Sanray 21 o'rindiqli Zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rsangizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 99 akalar, mana bu Damazni ham ko'ringlarchi. Arzon raqam beramizmi aka? Arzon bo'lsinlar, 2002 yilda ishlab chiqargan Damaz birimiz, 20% kraskasi bor ekan. Metani bor. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishilar erkak apparatlar, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metrocha dastavka qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Damas qatoriga keldik, lekin Damas qolmayapti aka, iloji boricha ko'rsatib boramiz. 2001 yilda ishlab chiqarilgan Damazlardan ko'rsataman akalar mana. Damas 1. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi bo'lmaymi? Cho'lchaqaga qilingan. Cho'lchaqaga qilingan, ha? Tak. Balonlari yangi qo'yilgan ekanlar mana. Ko'ringlar. O'ziga ham o'chiramiz. Chexol, pollik, linno, hamma yo'g'i bor ekanlar. Mana. Nima rasxot aka mashinada? Yo'q, rasxoti. Metani bor. Bo'laveradi. Ichkarilar akalar. 2001. Yil 2001 mi? Chirgan. Chirgan joyi yo'q. Yil 2001 akalar. Nech pul endi aka bu? 1.5 million. Kammi bor, to'g'rimi? Qancha qilishdi bozor aka? Naqqa 2.9 ga bordi. Aha. Chapchas variantiga 3100 ga chiqilishdi. 3100 ga ham bermadingizmi aka mashinani? Yo'q, chap varianti bor. 2001 di-a? Naqd. Mashinam zo'r qibdi aka, narxi tushiraveray. Berib yuborish kerak edi aka. Chap varianti. Telefon nomeri aka? Telefon nomeri 99lik. 99lik. 602. 602. 47-77. 47-77 raqamiga telefon qilaverasizlar akalar. Qayerda mashinasi aka? 6 ariq. 6 ariqdiki. Zadimosi, korobkasi, hadovlari yaxshimi? Yaxshi. Zadimosdan ovoz chiqmaydimi? Yo'q, ovoz. 600 egzagichi? Yo'q. Nima, xolos ayt qolmadi. Bo'ldi. 2006 yildagisi ham bor akalar, xohlasanglar mana buni ham ko'ringlar. Bu cho'chqa qilinganmi aka? Hozir cho'chqa, birinchi uchishi. Shu ha? Bo'lardi. Kraskasi qanaqa aka buni? Chulchaqaga qilingan. Bu ham ha? Bo'ldi. Balonlari yangi ekan-a? Mashina qaytib olamiz, shu ketdi. Bo'ldi. Magnitofonlari bor, chexol, pollik, hamma yo'g'i bor mana. Katta yegizmasiz, bahorda qaytib olamiz. Arqasidan yunaqali qaynani bo'shatib beraman. Metan. Orqa baloni ham yaxshi ekan, ha? Qani ochingchi aka. Zadimos yaxshimi? Ha. Zapas orqasi sidinasi qayerda buni aka? Uyda bu. Ha, qo'shib beramiz uni ham. Bo'ladi. Ha. Nima qolgan dedingiz aka? Ha, benzin nasosni yangi qo'yish kerak, redektor bir to'la. Benzin yuradimi o'zi? Yo'q. Shu biznes nasos almashtirish kerak, ha? 2006 ekan. 6 ekan. Qo'ygan hamma yo'q, tayyor.
Motor muz karobka ham yo'q joyda. Nech pul aka bu? 4000 deyapti. 2006 4000. Men mashina qimmat bo'lib ketdimi yo menga shuna tuylayaptim hozir. Ko'tarilib qoldim mashina. Anchadan beri bozor kirganmi bu damazlar o'targa. Nech pul qilishdi aka? Ha. Nech pul qilishdi? 3400. Bermadingiz. Sizni ko'rsa sotiladi. Telefon nomer. 602 99'lik 602 47 47 77 rakam çıkış olarak. Hayırlı maşınlar bu lan? 6 arada. 6 arada 2 koyayım ha. Zadimos'u yakışı deyiz. Karopka yakışı. Hadaway yakışı. Ben ne yakışı? Evet, bizim gülgüzden o kadar şükür. O kadar yakışı. Uçuyun, nargis yürüyen bizim? Bizim yürüyen. Bizim yürüyen mi? 2009 bunu yem koruyorlar çekeler bana. Yine bir de daha mazımız akeler bana. Kiraz kaç kanak ake? Asıl bir şey bugün ha? Udar yok. Hop. Balonlar yenge eken ha paçtı. Balonları paçtı yenge eken ha kere bana. Hammasın müzik yasını üçe kaptı. Ake bu koyulgen mi? Her peyde koyulgen ha? Çikol. Bana. Polis. Dinlon. Balonlar koyulgen. Bana. Çekil harekeler. Çünkü bu magan mı? Bu magan ha? Kalınkiler var ki orkalar diyeyim ha? Bu diyeyim var. Ha, pul diyeyim var. Bizim yürüyen mi bu? Bizim ya? Bizim ya yürüyen. Bizim ya yürüyen. Bizim ya yürüyen. Bana tergi ekeler. Tanık durup dur. Telefon qilaverasiz lekin ha bunga. Rasmiy nish niyat bo'lsa, video registratorgacha bor ekan. Nech pul aka bu? Narx qancha? 4600 aytdik. Aha. 4000 qilishdi, qo'shib yuboramiz. 4 ga qo'shganga sotasiz. Telefon nomeri aka. 90 lik. 583 482 00 42 00 motor karobka hadvoy zadimos joyda ozgina suluv hoyli qolgan ham javob qayerdiki tashladik 99 akalar mana bu damazni ham ko'ringlarchi arzonroq beramizmi aka balon necha bu 13 mi aka 13 balon mana chexoli polligi magnitofon tepalarda galonkalar voy bu barlar ham zakasini o'qibsiz shekilli aka Abi yok. Şarayı tutsuz da bu ne ki ha? O kelte kovaz. Urazın bir antasın ha ki. Gel kekirmez ha? Ya yok. Sizinle lak etti ha ki bunu? Ha, sizler şunu işletken sizler de bunu ha? Bu oldu. Zadimos kanaka bunu? Mostoz yine oğaz var ha. Böyle de halatı yarışa bulsa kere buluyor ha ki. Doğru mu? Mana tag akalar. Shunga bo'lgan? Sidrasini qo'yib beradi akalar. Mana. Manaman deganlar, telefon qilaveringlar. Kelib ko'rib, metanda qancha yuryapti aka bu? Tejam ko'raman. Ha. Raska polniymi aka? Tomdan past asli. Tomdan past asli jit bo'lgan, ha? Qancha qilishdi bugun? Yapıştırıp et oraya gel, buluyduk ona. Kredite var da, 1200. 1200 dolar kredit var mı? Hı. Ah, kaç yıl olsun? 2200'den şu bir anız ya. 2200'den şu bir anız. Kredite uzun yüzyıl bir anız mı şimdi? Olası yok, fazla olası. Şunu dedim ben kısa. 800 dolar versen o kadar biz gibi olur. 800 dolar olsa, onda 2000 dolar olur diyor. 2000 dolar olur diyor onda. Ha, şu bir miyiz mi? Yok, yok. Ha bir 600 bersin, o yani özü falı uğradı. Bol uğrağı mı? Bol 1800, 1600 nakıştır pulu var, geledi. 1600 basit, de var abi onu maklağımız. Nasıl ki o kuzat ama ne bu şansı? 1800 mi ki? 1800. 1700 kıyın hiç bu mesela, bu optimali. Abone açılar ya. 1800 gibi.
50-100'e talashmang aka, mashinaga jiccha sarflaydi o'sha pulni. Chiqarib o'ringchi. Telefon qilish so'rasizmi? Telefon qilaverasizlar aka akalar. Telefon nomeringiz? 91-lik. 678. 0109. To'g'rimi? 1700 dollar bo'ldi aka. Telefon qilishadi, Alloh xolasa. Qolgan o'zingiz nima qilib olasiz? Bo'lardi aka. Mana aziz obunachilar, telefon qilinglar 1700 dollarga emas. Tayyor. Aziz obunachilar, 2002-yil ishlab chiqargan Damas birimiz, 20% kraskasi bor ekan. Metani bor. Balolari yaxshi ekan. Moskarovkadan ovoz. Moskarovkasi tiniq aka. Ovoz yo'q ekan moskarovkada. Chixoli, pulligi, magnitofon, hamma yo'q bor ekan mana. Barigacha bor. Endi puliga yarasha rabochi mashina. Bo'ldi, aziz olamiz. Tak. Saklar. Saklar joyida. Tumba. Joyida aka, hamma yo'q. Benzinga yuradimi bu? Benzinga yuradi. Yuradi, ha? Benzinga ham yuradi. Ko'raverasizlar. Zadimosi tayyorlanganmi-ki, o'zi ovoz yo'qmi-ki? Zadimosda. Yo'q, ovoz yo'q. Ovoz yo'q, ha? Maladis. Yomon yoqdi-ku, ha? Havo bag'dan chiqib ketdi. Tagichaga buni zigzaglari. Nechi pul endi aka? Bo'lida qorroq qilib ayting aka. 3400 dan ozgina o'tib beramiz aka. 3 ga berasizmi? Yo'q, 3 ga. 3100 ga beramiz oxiri. Bo'lar-ya? Bo'lar shu. 3100. Telefon nomer? 93-lik. 983. 42. 92. 92 raqamlarga telefon qilaverasizlar akalar mana. Qayerda mashinasi aka bu? Bu aytan ekan. Bu aytan mashinasi. Bo'lardi aka. Variant-variantda yo'q. Ha, faqat naqdga, ha? Hop. 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana bitta Damas'imiz akalar. Buni ham ko'ringlar. 13 balonni yangi qadab qo'yibsiz, ha? Gap yo'q. Kraska qanaqa bunda? 15-20% kraskasi bor. Chixoli bo'lgan. Pulligi bo'lgan. Magnitofoni bor. 212 ming yurgan mashina. Mana. Shu bitta barakamagan xolasa aka. Bitta barakamagan. Mana yana. Shumka. Faqat nima tushgancha shumkada endi, to'g'rimi? Yo'q, sidinada. Tag, ha? Ha, bukib yormaslik uchun menda? Ha. Zanglatib yormaslik uchun, ha? Benzin yuradi aka. Benzinga ham yuradi. Chixoli, pulilar yangi deb o'tib turibdi aka. Qayerda mashinasi aka bu? Marg'ilondan. Marg'ilondan aka? Tirichlikmi bu? Narx qancha? 2830. 2017. 5800 dan tushib berasiz. Nechi pul qilib beramiz? Kelishamiz. Nechi pul aytib o'ring? Muncha atrofida deng. 4.5 4.5 qo'shilsa beramiz. 4.5 atrofida. Telefon nomer. 5.5 atrofida. Iye. Kesib ko'ring. 5.5 atrofidami? Telefon nomer. 91-lik. 631. 231. 28. 07. 07 raqam chiqib turadi. Zadimos korobka motor xadovlari yaxshi deysiz, ha? Mana akalar. Buni ham bitta ko'ringlar. Variant bu ham akalar. 22'si ham bor akalar, mana Damas so'ragan akalarimiz bo'lsa, 2022-yil ishlab chiqarilgan Damasimiz. Buni ham tanishtirib o'tamiz. Qulibmi? Shunga bo'lganmi aka? Polni shunga bo'lgan, polliklari bor, pulti bor, 906 metallari bor. 906 pult, pulligi bor, metani bor, bari bor. Chixol radmi o'ziniki, ha, lekin. Ha, bitta chixol qo'ysa bo'ldi. Bo'ldi. Chuvolasan aka. Balon radmi ekan, ha? Balonlar radmi ekan. Radmi balon. Hmm. 64 mi yürgen? Ha, 64 mi yürgen eken?
Maşinadan petnosu ham yo'q. Qayerda mashinasi aka bu? Ha? Qayerdagi bu? Qo'qonning mashinasi. Tepasgilarni tushmagan. Nech pul so'rayapsiz aka? 3-chi folka asi bas edi, na berilar. Uyda bor, ha? Qo'sh berilar. Narx qancha endi aka? 7200 beramiz. 7200 dollar. Kami bor. Ha, nech pul qilishdi bozor? 67 qilishdi. 67? Bermadingiz, ha? Yo'q. 67ga qo'shib sotiladi, ha? Telefon nomeringiz? 91 91lik 201 9505. 201 95 05. 05. Bo'ldi aka, bozor bersin. Necha pul ketar ekan? 3752 berak. Bermayapti. Buni bermayapti, 3750. Buni yil necha aka? Bu 2001 yil. 2001 yilda ishlab chiqarilgan. Yana bitta damazimiz akalar, faqat arzon qilib berasiz aka. Balonlar zavodsiz ko'rma balon. O'zining damazni laboni balon, ha bu? Laboniki? Laboni baloni, pulilari bo'lgan, chexoli bor, rabochiy hamma yo'q akalar. Magnitofonigacha bor. Motor karobkalari yaxshimi aka? Yaxshi. Motor karobkalari yaxshi. Mana. Ko'ringlar akalar. Bizning yurmaydi aka bu. Ko'rsatib olish kerak. Ha. Ko'rsatib olish kerak. Mana sonlashlar. Tagilari. Temir qilib qo'yilgan ekan-da kattagina, ha? Yormaslik uchun menda bu. Yormaslik uchun. 2032 yilgacha balonda ham ruxsatnomalar bor. Ha, 2032 yilgacha? Ruxsati bor, ha? Qancha so'rayapsiz endi aka buni? 2600 naqd pul borga berib yuboraman. 2600 naqd bo'lsa berib yuborasiz. Kam yo'qmi? Yo'q. Aybi nima aka buni boshqa? Aybi yo'qmi? Aybani tez spekulyovkasi bor. Tepasida. Motor karobkalari yaxshi, zadi bo'lsa yaxshi. Mustozgina ovoz. Mustozgina ovoz bor, ha? Bo'lavor, telefon nomeringiz? 97lik 662 44 54 raqamiga telefon qilaverasizlar. Mana tayyor mashina. 2015 yilda ishlab chiqarilgani ham bor ekanlar mana. Buni ham ko'ringlar mana. Damaz ish qozlari bo'lsa. Kraskasi aka. Kraskasi ozgina bor, oldida. Ozgina oldida, ha? Kapalagida ozgina. Kapalagidami? 254 ming yurgan. Kalonkalari bor ekan tepalarda. Mana minaman deganlar bo'lsa chiqinglar. Sati kamerasi bor. Orqadan ko'rinish. Balon yangimi aka? Yaxshi, o'rtacha. Yaqinda qo'ydingizmi? Motor karobka, hadovoy, zadimos yaxshi, ha? Nech pul? 5800. 5800 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? 5200. 5200? Bermadingiz. Yuradimi ustiga? Naqqa berasmi yo? Kelishasiz, ha? Telefon nomer? 97lik 667 00 97 raqamiga telefon qilaverasizlar akalar mana. 2009 yilda ishlab chiqarilgan yana bitta damazimiz akalar. Prosta kraskasini egasi bilmaydigan bir tekshirtirib olaverasizlar ekan akalar. 13 balon qo'yilgan mana. Pulli chexol bar, hammasi bor akalar. Tushunsangiz 28 ming yurgan mashina mana. Tepalarda kalonkalarigacha bor ekan. Masallar ekan lekin. O'ta. Bo'lmaydi.
Mana. Aka zadim uson vas chiqmaydimi? Zadim uson yaxshi. Benzinda yuradimi? Yuradi, benzinda ham yuradi. Qolonlar yaxshi ekan. Suvlari butun. Qayda mashinasi aka bu? Oltariqdagi. Qancha so'rayapsiz? 4700 dollar. Kami bor. Nech puldi ko'rdi bugun? 42000. 4200 ko'rdi. Bermadingiz. Qancha qo'shilsa? Ozmas ustiga yursa sotiladi. Bank ham bo'laveradimi? Faqat naqd ya. Telefon nomer? 91lik. 040. 08-85 raqami chiqish uradi. Dokument tamomi yo'q. Zigzaglari butun, ha? Xo'p. Bo'lardi.